Kobalt kurtarıp kuramız. Hani kobalt kışayadı mı, profil kışayadı mı bana şu. Stinkası ikkilik. Vodiyde yagana cevap. Narx. En arzon narxta sizlere taklif kılış yap. He? Narx sizikiden arzonu yok. Yok. En arzon narxta. Bu da aslında mahsulotga gap yok eken. Ekrandaki rakamlarga telefon kılıp bemalol aloqaga çıksanız sotib alışınız mümkün bo'ladi. Keyin yana dostlar. Eğer de sizde ya mahsulot türünüz bo'ladigan bo'lsa şu İslam Jo'rayev kanalda chiqazaman degan bo'lsangiz, dostlar meni telefon nomerim turibdi, Telegram'ı ham bor, şeyde opisaniyada turadi. Olsa 94-747-0007 Telegram'ım bor. Reklama yoki shunaqa qildirmoqchi bo'lsangiz, e'lonlaringiz bo'lsa, shu raqamlarga aloqaga chiqasiz. Har biri bor buni. Har biri vodiyda yagona bo'lgan stenkasi qalin bo'lgan temirlar. Hozir do'stlar, mana shim bilan kobalt ko'tarib ko'ramiz. Qani kobalt qishayadimi, profil qishayadimi mana shu. Stenkasi ikkilik, vodiyda yagona javob. Narxi ham 20 ming so'm. Uzunligi 2.30 ligi bor i 2.60 ligi bor. Hozir bu bemalol mendaqa odamni ikkitasini ham ko'taradi. Uchtasini ham ko'taradi. I kobaltni ham ko'taradi. Hozir yo profil pachoq bo'ladi, yo kobalt pachoq bo'ladi. Oldidan ko'taraymi? Hozir. Mana do'stlar, assalomu alaykum bizning qadrli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Bu qo'limizda turgan 4x4 stenkasi 2 lik bo'lgan. Toza 2 bu 1.8 naqa emas. 1.9 har xil endi konteynerda listiga bog'liq. Konteynerda listidan bo'lgan. Baqvat vodiyda bitta. Bitta. Uzunligi qanaqa chiqadi? 260-230 bo'ladi uzunligi. 260-230. Bu hozir arka qilingan varianti. Ya'ni necha metrgacha stoykasiz bo'ladi dedik? Xo'p, teplitsalarda 8 metrgacha stoykasiz qilinyapti. Undan uyog'iga, o'rtaga stoyga qarab, holatiga qarab qilib berilaveradi. Xullasi 8 metrli deganda 1.5 bir sotikli eniga agar kichkina parnik qiladigan bo'lsangiz, o'shalarga bemalol stoykasiz ketaverar ekan. Ya'ni bitta arka polniy stoykasiz ketadigan vodiyda yagona bo'lgan profil ishlab chiqarib, optim narxda sotadigan joydamiz. Manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Dehqonobod. Ha? Dehqonobod degan joyida. Kommenterim desalang, hamma biladi bu yerda konteynerlarni turli xil mahsulotlar bor. Hozir sizlarga u yoqda boshqa mahsulotlar bor. Ularni ham narx navosi bilan tanishtiramiz. Eng arzon narxda sizlarga taklif qilishyapti. Ha? Narx sizikidan arzoni yo'q. Yo'q. Eng arzon narxda. Bu yerda do'stlar, har xil turdagi temir mahsulotlari bor, ya'ni profil, boshqa desiz. Optim narxida. Xohlasangiz to'r burchak xohlasangiz, mana bunday shakllarda qilib berishadi. Aytgan usulingizda, aytgan qalinlikda, ya'ni mana uni uzunligi 2.30 va 2.60 bo'ladi. 2.30-2.60 likdan faqat mana stoykasini, masalan, mana bunday bukish kerak bo'lsa, qalinligini qalinroq, uzunroq qilib ham aytgandek qilib berishadi. Razmerlarga yasab. Eng arzon variantda deyshapti. Yagona, ya'ni arzon bo'lganligi uchun sizlarga ko'rsatyapmiz optim narx. Xo'p, mana shu profil stenkasi 2 lik bo'lgan, mana qalin profil. Buni tayyorlanishini ham ko'rsatib beramiz, qanday tayyor bo'ladi. Butun yaxlit narsa. Narxi qancha aka? Metrini 20 ming so'm qilib beryapmiz. 1 metr 20 ming so'm. Bu qancha o'lchamda bo'ladi? Xo'p, 260 bo'ladi uzunligi. Aha. Keyin 230 bo'ladi. 260 va 230 lik variantdagi stoykalar. Bu mahsulotni shunday ko'targaningizda vesi aytyapti-da, buni og'irligi bor-ku. Shu aytib turibdi, mahsulot ancha pishiq chiqqanligini. Eng qizig'i bu vodiyda mana yagona deyishyapti. Shunisiga ham qiziqib, eng arzon narxda sotib olishingiz mumkin. Buning uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilasizlar. Bularda bundan tashqari naveslar uchun 15 metrli deyapsiz-a, mana shu tepada ko'rsatilgan. 15 metrgacha bez ustun naveslar qilinyapti.
Mana ustuni xullasi dostlar, tagida ustuni bo'lmaydi. O'zi 15 metr uzunlikgacha bo'lgan naveslar tepasini yopadigan firma to'qiladi 15 metrgacha qarang, ko'taradi shu turga to'ridan. Turga to'ri. Shu sizda chiqayotgan ashundan qilsa 15 metrgacha bo'lar ekan. Ham arzon, ham sifatli, ham baquvvat. Mana hozir o'zimiz qilgan navesimiz 10 metrda turibdi. Bu 10 metrligi ustunsiz 10 metrlarga mana shu joyga mana bemalol shiferni ko'tarib turibdi. Xullasi mahsulotga gap yo'q ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib bemalol aloqaga chiqsangiz sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyin yana do'stlar, agarda sizda ham mahsulot turingiz bo'ladigan bo'lsa, shu Islom Jo'rayev kanalida chiqazaman degan bo'lsangiz, do'stlar, meni telefon nomerim turibdi, Telegram ham bor, shunda opisaniyada turadi. U ekranda profil sotuvchi mana konteyner temir mahsulotlarini sotuvchi akalar. Bizni nomer bo'lsa 94 747 0007, Telegram ham bor. Reklama yoki shunaqa qildirmoqchi bo'lsangiz, e'lonlaringiz bo'lsa, shu raqamlarga aloqaga chiqasiz.